Qimmatbaho o'yinchilar, o'sha Ronaldo yoki Messilarni mana ko'rasizlar, hozir kompyuter bitta o'yinda necha kilometr yugurishini bilib beradi, to'g'rimi? 15-16 kilometr yuguradi shu o'yinchilar. To'p bilan va to'psiz, ya'ni doim harakatda, mehnatda. Va shunga yarasha e'tibori bor va ularni o'sha komandalari ham shunga yarasha yutadi. Endi bizim mana bu dumbilbollarimiz bor-ku. Ular eng yaxshi o'yinchisi 5 kilometr ham yugurmaydi bitta o'yinda. Ha, shunga yarasha keyin uraveradi bu yoqdagilar olib kelib bilan. Kecha ham yutqizdimi? Bularni hammasini bo'yniga omoch bog'lab dalada qo'sh haydash kerak. Mana shular na o'zi.